Итальянский кашемир, турецкий кашемир. Fasoni bir xil, farq qila olmaysizlar. Asosiy farqi faqat materialda, даже yoqasiga qo'yilgan норка sini качество si ham bir xil. Lekin narxida 2 barobar farqi bor. Narxi 2 barobar arzon турецкий materialdagilari. Итальянский material, bilasizlar, ancha qimmatroq yuradi. Yangi tovarlarimiz kelgan. Sizlar bilan tez-tez обзор ko'ramiz. Kurtkamiz kelgan, наполнительный, astarlari bor, yengil. Qora rangidan ham kelibdi. Uzunligi 1 metrlik bo'ladi. Yoqasiga натуральный подсобель песец qo'yilgan. Har kunligi kiyishga, ko'chada ko'p yuradiganlarga, transportda yuradiganlarga yaxshi narsa. Keyingi коробка mizni ham ko'raveramiz. Bu коробка da hammasi shunga o'xshash narsalar. Bunisi норка yoqaligi. Yoqasini qaranglar. Juda chiroyli yoqa. Hamma bilgandek английский emas, sal boshqacharoq bo'lib kelgan yoqalari. Верблюжий шерсть deb yozib qo'yibdi. Tuya. Tuyani шерсть idan qilingan. Bilasizlar-ku, tuya ham нормальный issiq ushlab qo'yadi. Buni rangini ko'ringlar. Xuddi shu fasonda, rangiga lekin gap yo'q. 2,000 years later. Hech bunaqa kelmagan edi o'zi. Ochaman. Qaranglar, qisqacha ko'rsatib o'taman. Ochish sal qiyinroq bo'lyapti. Boshqa narsa olmasak bo'lmaydi. Yoqasi qora. Boya hali ko'rsatdik-ku, mana bu fasonni. Bu fasonni boshqa ranglardan kelganda buni tagida. Бордовый ni har xillaridan kelibdi. Kalta, uzun har xildan kelgan. Bu tovardan ham keldi. Qaranglar. Material teksturasi замша ga o'xshab ketadi. Lekin bu замша emas. Material ko'p joyda, lekin mana shuni замша deb ham sotishayotgan ekan. Insof bersin. Yoqasiga натуральный норка qo'yilgan. Olaman desanglar, натуральный замша dan qilinganlari bor, и keyin bunaqa variantlari ham bor. U ham, bu ham yaxshi narsa lekin. Profilimizga hali ham obuna bo'lmabsiz. Yangi profil ochganmiz. Imperiya shuba profili bo'lardi, unga obuna bo'lgansiz, bilaman. Palto profilga ham подписка tashlab qo'ying. Yangiliklar hali juda ko'p bo'ladi.